olish insonlar uchun eng yoqimli va eng mas'uliyatli ish desak yanglishmagan bo'lamiz. Qolaversa, buning uchun kerakli mablag' to'plash hammasidan ham muhimroq hisoblanadi. Yangi uylar, ularning joylashgan o'rni va narx haqida eng batafsil ma'lumotlarni beruvchi Xayrli bo'lsin dasturi efirda. Assalomu alaykum, xayrli bo'lsin muxlislari. Biz yana sizlar bilan birgamiz. 2021-yilda birinchi ko'rsatadigan xonadonimizni sizlarga tavsiya qilyapmiz. Biz bugungi xaridorimizga Yakkasaroy tumanidagi yangi qurilgan 9 qavatli turar joy majmuasining 4-qavatidagi xonadonni tavsiya etamiz. Deyam salqin bo'lib, xuddi bir tog'da yashagandek bo'ladi, chunki hovlida yashil maydon bor, daraxtlar bor, kichkina-kichkina daraxtlar bor. Bu yerdagi eng asosiy qulaylik tarafi shaharni markazida joylashgan. Katta ko'chaga chiqib ketish juda ham qulay. Bozor deysizmi, poliklinika deysizmi, oliy o'quv yurtlari deysizmi, hamma joyga qulayligi juda ham yaxshi. Assalomu alaykum. Endi uyga salom berib kiriladi odatda. Qani? Xush kelibsiz mana kichkinagina koshonamizga. Haqiqiy koshona bo'lib turibdi ko'rinishida. Men Yunusova Mahbubaman. O'zi asli kasbim o'qituvchilik, tadbirkorlik bilan ham shug'ullanaman. Bugungi mijozimiz juda ham injiq, juda ham bir nima deydi, didli inson, chunki ular bilan biz oldindan gaplashganmiz, variantlar yuborganman bularga, o'sha Telegramdan yuborganimda ham bularga ko'p variantlar yoqmagan. Hattoki kelib ko'rmagan ham, oxiri bularga mosroq xonadan tayyorladik. Yangi yilga qoldirilgandi uy qidirishlari. Mana bugun ular bilan uchrashdim. Shamsiddin bilan 5 oydan beri shu gaplashdim. Har xil ko'rinishdagi uylarni tavsiya qildilar menga mos. Hech shu borib ko'rmadim-u, qanaqadir kutdim. Shu ko'nglimdagidagi uy bo'lishini mana bugun keldim. Endi mana bu kirayotganingizda Mahbubaxon mana bu kafelarga ko'zingiz tushadi. Bu yerlar hammasi istiqbol o'tkazilgan tizimi. Undan hech xavotirga o'rin yo'q. Mana bu yerda kirishda bemalol o'tirib, oyoq kiyimni, mana bu yerda javonlar ham qilingan, o'sha xuddi o'sha oyoq kiyimlarni qo'yishga. Eng yaxshi tarafi bu yerdagi liftda umuman muammo yo'q, chunki hamma narsa yangi joylashtirilgan. O'sha liftlar ham mana bu kirishda qo'riqlash xizmati mavjud. Mana bu hozirgi mijozimizda ham kirib kelish oson bo'lmadi, yo'da tashqarida har qanday begona odamni ham kirgizavermaydi. Tinch joy ekan. Do qaraganda har bitta ishning tagida qorovul o'zi kirgizib chiqarar ekan. Shu tarafi ham yoqdi menga. Kiramiz unda, mana bu sekin sizga hozir xonalar tanishtirayin. Tashqarida qish, ichkarida bahor. Aynasa mana bu gullarga ko'zingiz tushganda odam bag'ri dil ochiladi. Birinchi shu eshikni ochib kirganimizda uy ko'zimga yalq etib ko'rindi. Yorqin, yorug'. Kegan o'zi 3 xona uy ekan, lekin menga juda ham xonalar ko'p xonadonga o'xshab tuyuldi. Bu dahliz. Mana shu dahlizdan xonalarga kirilaveradi. Biz birinchi ayollar eng yaxshi ko'radigan xonasi. Ayollar o'zi tun kun mashta o'zi xizmat qiladigan xona desak ham bo'ladi, oshxona, chunki siz o'zingiz ham oshxona chiroyli bo'lsin deb har safar ta'kidlab o'tasiz ku bizga. Asosiy ishimiz bizani oshxonada deb. Oshxonada. Bu xonadon 3 xonadan iborat bo'lib, umumiy maydoni 105 kvadrat metr, Yakkasaroy tumanida joylashgan. Mana bu yerda esa mana bu oshxona va oshxona endi umuman bu uy remonti haytek usulida qilingan. O'sha mebellarga ham e'tibor bersangiz, haytek usulda, nima deydi, ortiqcha hashamat yo'q, ortiqcha ganch yo'q. O'sha uchun mana bu yerda joy qo'yishga juda ham imkoniyat katta. Hamma idish tovoq uchun deysizmi? Mana bu yerda somsa qilishingizga pechkalari, ustidagi gaz plitasi alohida, dimoxodlar hammasi sensorli. Bu oynasi ko'cha tomonga qayer tomonga qaragan? Hovliga qaragan. Hovliga qaragan bu oyna o'sha hozir ham mana odamlar kirib chiqish bemalol ko'rish mumkin, lekin bitta qiziq tarafi hovlida kirgan bo'lsangiz karta fontan bor. Ko'rdingizmi? Ustini yopib qo'ygan. O'sha fontan shunaqa darajada baland otiladiki, mana bu
hovli o'sha xonadon ichiga ham salqini urib turadi yozdi kuni. Uyi 4-chi qavatdaligi ham juda ham yoqdi. Men liftdan ishlayotdimmi yo'qmi bilmadim. Zinadan chiqdim. Zinalari ham juda ham yaxshi, qulay, keng ekan. Zinadan chiqishimning sababi aslida liftdan qo'rqaman. Shu uchun ham zinada chiqdim. Kelgan balandligi 4-chi darajada bo'lgani ham shu tomondan ham qulayligi bor ekan. Hamma tarafi 100% g'ishtdan qilingan. Qishda umuman sovuq bo'lmaydi, yozda issiqda o'tkazib yormaydi, salqin bo'ladi. O'sha taraflarni ham inobatga olish kerak. Mana bu yerda esa go'sht maydalaydigan yoki endi oshxonada ishlaydigan shu stolda. Chu bu hashamatli oshxonaga hashamatli qandil osgan ekansizlar. Bu og'irlik qilib bitmaydi-ku? Yo'q, og'irlik qilmaydi, chunki buni ichkarisida o'zi ustalar kelib, o'sha mana shu aynan mana shu lustrani qo'yib ketadigan ustalar chiroyli qilib qotirilgan, ichkariga ancha chuqur kirgan. Bunaqa qasam. Oshxona, oshxonaga ham o'xshamaydi, bir hashamatdan o'zimda qarasa. Restoranga o'xshab ketadi. Shunday. Restoran. Maza qilib. Endi to'g'risi siz ko'p chet ellarda yurgansiz-da, men chunki o'tgan safar ham aytdingiz-ku siz chet ellarda yurgansiz, bu narsalarni ko'rgansiz, boshqa qilgansiz, ertaga nima deydi, kelganingizdan keyin O'zbekistonda ham bu narsalar rivojlanib ketgan. Hozir O'zbekistondagi ustalar chet ellardan ham oshib ketyapti. Haqiqatan qoyil qolish kerak. Chet ellik kirsangiz, uylarida bilasizmi? Ot degani oqlab qo'yadi yoki bir teyaga tortib qo'yadi. Ha mana hozir bu yerda Dubay bo'lib ketdi bu yoqam qarang. Uyga kirganingizdan bahrdingiz ochilib. Mandagi oyna qilgan ekansizlar, oynali eshik yo'q. Oynali eshik yo'qda endi zal narigi tarafda. Mijozni olib kirganimda shu mijozdan bitta salbiy narsani gapirmasin deb kutgandim. Har safar uy ko'rsatganimizda oshxona zal bilan bittaligi ko'pchilikka yoqmasdi. Bu safar biz alohida qildik, oynada yopib, o'sha narsani gapirmasligi uchun. Lekin bular biz xohlagan mijoz ekan, studiyaning variant ayniqsa bularga ma'qul kelar ekan. Qani kirsa, yo'qdan kirsangiz ham bo'ladi, yo'qdan kirsangiz ham bo'ladi. Mana bu zal. Zalda qilib ishlangan, anaqa qilingan ekan-da, qarang. Bu yerda oshxona, bu yerda zal. Ishdan charchab kelib, bemalol dam oladigan xona. Ha, bu yerda dam olib, bu yerda mehmonlar bilan, masalan, mehmon kutyapsiz bilan bemalol 6 kishini joylashtirib, endi hozir o'zingiz aytdingiz-ku, mehmon hozir asosan ko'chada kutilyapti, deb, ha? Kafelarda kutilyapti mehmonlar bilan bor. Nima qilmoqchisiz? O'sha tayyor kafelarimiz bor, borib shu yerda mehmon bo'lib o'tirib kelasiz. Mehmondorchilikdan kelgandan keyin ham uyga kelib yana dam olib mazza qilib o'tirasiz. Mening fikrimcha hozirgi kunda unaqa hashamatli zal uyi ichida bo'lishi shart emas deb o'ylayman. Hamma narsa yashashingiz uchun qulay bo'lish kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Chunki deni o'sha hashamatli mehmonxona bitta joyda egallab turadi. To'g'ri. Faqat mehmon uchun turadi. Ha, mehmon uchun 1 yilda mehmon keladimi, yo'qmi? Hozir mana kafe restoranlar ko'payib ketgandan siz ko'chada ham mehmonlar kutib olaman demoqchisiz, ha? Ko'cha qarindosh urug'lar ham kelsa ham endi to'g'ri aytasiz. Endi bu narigi tarafga qarab yo'l olamiz. Mana bu yerda esa bemalol o'tirib, televizor ko'rib, oila davrasida ayniqsa hozir shu kecha kunduzlarda siz bu uyni sotib olsangiz, ta'til paytida bolalaringiz bilan bemalol yangi yilga sovg'a bo'ladi-da. Qish faslida asosan biz tayyor remontdan chiqqan ta'mirlangan uylarni sotish bilan shug'ullanyapmiz, chunki hozirgi mijozlarning taklifi ham remontli, agar jihozli bo'lsa undan ham yaxshi bo'ladi degan bizga o'sha murojaat qilyaptilar, o'sha mebellari bilan. Alohida dam oladigan joy ham mehmonlar bilan o'tirib nima qilish uchun ham alohida joyda mana. Joy. Endi mana gilamlarga ham e'tibor bersangiz, juda ham bir odamni nima deydi? Odamni yana yorqin rang kayfiyatni ko'taradigan. Bu yerda o'zi to'q ranglarga ko'zi tushmaydi. Mana shu narsalarni ham biz mana shu yostiqchalarga uyg'unlashtirganmiz, ana pardalarda. Bu yerda ham mana chiroyli qandil. Yana bitta narsaga e'tibor bering, Mahbuba. Mana bu yerda o'rsiklo qilingan, ha? Bu o'rsiklo kompyuterda chiqarilgan emas, shakli, naqshlari. Bu qo'lda ishlangan, o'sha jilkalarini tortib juda ham mehnat talab qiladi. Mana bu qandilda
tepasida turgan patologga e'tibor beradigan bo'lsangiz, Italiya bo'yoqlaridan qilingan, o'ziga yarasha tovlanib turadi. Ya'ni bu sifatli, hech qachon rangi o'chmaydi, u o'zini nima deydi, yorqinligini ham yo'qotmaydi. Yana qanaqa o'xshab turibdi, jemchukka o'xshab turibdi. Ha, o'zi jemchuk, jemchuk. Yana qanaqa savollaringiz bor? Savolim, mana men aytdim, qulay ekan dedim-ku. Oynani buni qoraytiribmi yoki parda ostida bo'ladimi bu oynaga yo'q, boshqa ko'p yo'q bilan bu yo'q. Yo'q, bo'ladi. Albatta bu savol o'rinli chunki boshqa mijozlarimizdan bilib qo'ygan yaxshi. Bu yerda o'sha oynani nima deydi, qoraytirsa bemalol bo'ladi. O'zini tortadigan laminatsiyasi bor. O'shani tortib yoki bo'lmasam ichkari tarafidan oshxona tomonidan parda hisoblanadi. Hozir pardachilarimiz juda rivojlanib ketgan, xohlagan uslubda sizga qilib beradi. Agar siz mana bu yoqqa e'tibor beradigan bo'lsangiz, kafel osti ham issiqlik tizimi bilan qoplangan. Bemalol issiq bo'ladi. Lekin bu oynani o'zi ham xonani keyin ko'rsatdi, ikkita xona bir-biriga bitta xonaga o'xshab ko'rmadi. Juda ham to'g'ri, juda ham to'g'ri. Mana shu o'sha uchidan bu oyna qilingan. Agar tasavvur qiling, mana shu oynani o'rnida devor bo'lganda edi, hozir oshxonangiz juda ham kichkina ko'ringandek bo'lar, to'g'rimi? Siz shuni farqiga borib turibsizki, haqiqatdan ham mana bu oyna zalda ham kengroq ko'rsatib turibdi, mehmonxonani ham. Endi mana bu yoqqa kelsangiz, mana o'zi bu yoqda radiatorlar o'rnatilgan, umumiy mana shu domda o'zini qozonxonasi bor, suvni isitib beradigan. Mana issiqligini ushlab ko'ring, mana issiqmi yo'qmi o'zingiz bilasiz. Haqiqatan qaynoq. Mana bu yoqda esa alohida yana biz o'sha bu ham Italiya texnologiyasi. Mana shu narsani o'rnatganmiz. Agar qozonxonada issiqlik pasayib ketsa, biz bemalol bu yoqdan foydalansak bo'ladi. Bu yoqda xolodilnik ham mana o'z o'rnida joylashgan. Bu xolodilnik ham mana shu xonadan kim sotib olsa, bizdan bonus, podarka. O'zi hamma mebellar qoladi, lekin mana xolodilnikni alohida biz bonus qilganmiz. Lekin bu yerda ichki hajmi ham juda katta, mana shu xonadonga bemalol yetib ortadi. Bu rasmlar shunaqa turadimi yoki keyin osiladimi? Yo'q, bu rasmlarga to'g'ri savol berdingiz. Bu rasmlar hozirgi aynan shu modasi mana shunaqa bo'ldi. Rasmlarni qo'yib qo'yish, chunki devorlarni teshib tashlash mumkin-da, rasm qo'yayotganda devorlarga shikast yetishi mumkin. Agar masalan siz sotib oladigan bo'lsangiz yoki kimdir oladigan bo'lsa, o'zini xohishiga qarab xohlagan joyiga qotirishi mumkin, ilishi mumkin. Bu yoqda endi konditsionerga ko'zingiz tushmadi shekilli, mana konditsionerda ham o'rni juda ham ko'rgan odam ilg'amaydi, lekin juda ham mos joydan juda ham unumli foydalanilgan. Aynan mana shu xonadonda. Mana bu yoqdagi hamma narsa o'zini joyini topib joylashtirilgan. To'g'ri aytasiz. To'g'ri. Havo tortadiganlar ham qarang, bir xil uylarga kirganingizda ko'rinib turadi. Bilasizmi, yuqorida ham o'zini turbasi ko'rinib turadi. Bu yoqda ona xichamgina qilib, akkuratniy qilib bu yoqqa tortilgan. Men mana shu xonadonda bemalol et olaman. To'liq remontdan chiqqan va to'liq mebel jihozlariga ega deb, chunki mana bunaqangi holatga keltirib tavakkal qilib uy sotish juda ham qiyin. Boshqa xonalarni ham ko'rsangiz. Ha, boshqa xonalarni ham ko'ramiz. Mana bu yoqdan chiqib qolamiz. Ha, mana bu yoqda chiqishimizda sizga unitazni ham ko'rsatib ketaman. Mana bu yoqda unitaz joylashtirilgan. O'sha hozirgi zamonaviy uslubda qilingan. Kafellari ham ixchamgina. Eshiklarga ham e'tibor bering. Eshiklarning rangi ham o'sha siz aytgandek uyg'unlashgan, lekin juda ham sifatli mahsulotdan, indefdan qilingan. Mana ruchkalari ham, mana bu ham Italiya mahsuloti. Buni kiruvish dahlizimiz juda uzunligini. Juda ham uzun buni. Buni uzunligi 10 metr. O'sha nima deydi, bir xil dahlizlarga kirganingizda kichkina dahliz bo'ladi. Odam mehmon kelganda ham, mehmonni kuzatishda ham yo oilaviy xil nima deydi, tiqilib qolishi mumkin. Bu yerda keyingi yaxshi o'sha dahlizda
qandillarim. Hashamatli qilib osilgan ekan. Balandligi Balandligi bu xonadonning 3 metr. Hozir mana shu holatda 3 metr. O'sha uchun qandil bemalol osilgan. Mana sizni bo'yingiz qarang, qancha uzun. Bo'lmasa mana shu qandilga hozir qo'lingizni ko'tarsangiz ham yetmasa kerak deb o'ylayman. Men hozir kirganimda nazarimda bu yoq tomonda ham, bu yoq tomonda ham xonalar ko'pga o'xshab tuyuldi-da, uzun ham. Keng balandligi uchun deb shunga hozir so'rayapman. To'g'ri. Endi bu mana bu siz ko'rgan mana bu ramkalarga ko'zingiz tushganiga mana bu yerlarda xuddi bir eshik bor-da nazaringizda. Juda ham saramjon qutichida uyda bundoq qaraganda. Gullarni qarang, chiroyli yarashib turishini. Hamma joy och bo'yindagi yam-yashil rang o'zini ko'rsatadi. Xuddi mana parda o'zini ko'rsatgandek, mana gullar ham o'zini ko'rsatadi. Mana bu yerda ham kartinka. Qaysi xonaga kiram? Bolalar xonasiga ham, yotoqxonaga ham? Bolalar xonasiga. Mana bu bolalar xonasi. Ixchamgina, lekin hamma narsa jihozlangan, tayyor holatga keltirib qo'yilgan. Endi hozir biz mijozlarni ortiqcha vaqtini olmaslik uchun mana shu narsalarni ham tayyor qilib qo'yamiz. Bu narsalarni ustiga narx qo'yilmaydi. O'z biz asosan uyni sotiladi. Bu narsalar o'zini narxi beriladi. O'sha bozordan olingan narxi, uni cheki ham bor, hamma narsasi bor. Uni xohlagan magazindan surishtirishingiz mumkin narxini. Menda 2 farzandim, bir qiz, bir o'g'ildi. Bu asosan 2 qizga yoki 2 o'g'il bo'lagi mo'ljallangan. To'g'ri aytasiz. Uzun va keng yo'lak, hashamatli qandillar, minimalizm uslubidagi mebellar. Bularning barchasi har qanday did sohibiga yoqsa kerak. Biroq hamma narsani ipidan ignasigacha o'ylaydigan xaridorlarimiz maqtovlar bilan bir qatorda e'tirozlarni ham aytishadi. Shu bitta narsa meni qizim bilan o'g'lim uchun alohida xonalar bo'lishini xohlagan edim. Endi agar opa singil yoki aka uka bo'lsa, bitta xonada yotaverishadi. Lekin mana mash tomoni sal nima bo'lib turibdi men uchun, lekin qolgan hammasi joy-joyida. Ikkinchi farzandingizga agar xohlasangiz, mana bu yerdan ham o'sha zaldan ham bir kechqurun yotishga joy qilib bersangiz bo'ladi. Endi qiz bola, o'g'il bola deganingizga siz aytganda bizda har doim kutib olgan mehmonxona yo'q, bu yerda bemalol o'z oilangiz o'tiradigan joyingiz. O'sha siz zalda ko'rgan divan ham spalni bo'ladi. Atiga ochiladi. Mana bu yerda esa kompyuter qo'yishga joy qilingan. Bemalol o'tirib, qiz bolaning pardasi andosiga ham ko'zgu qo'yilgan. Shkaflar ham mana ajoyib. Endi hamma tarafda shkaf, mana bu yoqda ham shkaf. O'zbekda narsasi ko'pda. Bolalar narsasi ko'p bo'ladi o'zi. Kechasiga mana bira deymizmi, o'sha narsalar ham qo'yilgan. Bu yoqda xomman. Mana kirib, ko'rib chiqishingiz mumkin, kirib o'ring bemalol. Kir mashinalar ham chetga joylashtirilgan. Kir mashinalar ham o'sha yerga joylashtirilgan. Ha, o'sha to'g'ri, o'sha hozir odam bir yuvinib chiqqaniga hamma joyga suv sachirib ketadi. O'sha odatda o'shancha mana shu oynalarni qo'yish hozir yaxshi taraflari ko'p ekan. Mana shu kirishimizda dahlizda ham, oshxonada ham, hammom, katta kafeldan foydalanilgan 60x60. 60x60 kafelni qo'yishimizdan maqsad o'zi hashamatli ko'rsatiladi. Tutashgan joylari ham ko'p bilinmaydi. Lekin hamma kafelda tagida o'sha issiqlik tizimi o'rnatilgan. Mana Mahbubaxon sizga o'zingiz uchun, oilangiz uchun bir yotoqxona. Buni ham biz tayyorlab qo'ydik. Hammasini sifatli jihozlab, yotoqxona mebelini ham sifatlisidan. Ayni qiziq tarafi mana bu yog'i machalkalisidan qo'yildi. Qarang, mana oyog'i sin ketgan taqdirda ham bir nima deydi, shikast etmaydi oyog'ingizga. Ilgari hozirgi qadam sotib olgan mebellarimiz, yotoqxonani jihozlarimiz, antikka kombut qo'yasiz, antikka shkaf qo'yasiz, kravat qo'yasiz. Hammasini bitta, hammasi joyiga moslashtirib
joyiga moslashgan, lekin siz aytgan mebellarni qo'ysangiz, devorga yopishib turmaydi u narsalar. To'g'rimi? Hozir endi 5 santimetr joyda ham ekonom qilganmiz. Bu yerda hammasi devorga joylashtirilgan. To'g'ri, oldinlari shkaflar bu yerda bo'lardi, yonida bo'lardi. Bu o'z joyiga qotirilib, o'sha boy hali aytib o'tganimdek, joydan unumli foydalanilgan. Mana bu yerda bemalol kiyim qo'yilgan shkaflar bor, yoqda ham bor. Mana bu hatto tepalari ham bo'sh turmasin deb bu yoqqa shkaf qo'ydik. Mana bu kartinkani ham osilsa, boshqacha anaqa bo'ladi. Xohlasangiz kartinka shu holatda qolsa, xohlagan paytda olib joyini o'zgartirib qo'yasiz. O'zi odamlar bilasizmi, bir yilda bir yoki 2 yilda bir mebellar joyini o'zgartiradi. Xonalarda qanaqadir bir xillikdan qochish uchunmi? Bu yerda ham high-tech sifatida qandil ilingan. Iloji boricha patologga yaqinroq qilib, tepasida Italiya bo'yoqlaridan foydalanilgan. Bu yerda ham mana shkaf bor. Hamma taraf shkaf o'zbekning narsasi ko'p o'zi. Bemalol. Yo'q, Xudo xolisa kimga nasib qilsa ham juda ham bir shinam, ortiqcha xarajat, ortiqcha mehnat yo'q. Kirib yashaydigan xonadan. Kiyim-kechaklarimizni, buyumlarimizni. Kiyim-kechaklarni olib kelsangiz bo'ldi. Faqat o'sha nima deydi, jamadonda kirsangiz bo'ldi bu. Ha, xuddi shunaqa. Yangi domligi uchun qurilish ishlari ketyapti. Hozir mana tepadagi qo'shnimiz ham uylarni remont qilyapti. Hozirgi kunda ustalar ishlab yotibdi. Usta ishlatishda o'zi oson emas. Mana shu joyni 3 oy davomida ustalar mehnat qilib, mana shu holatga keltirildi. Har doim menga ko'rsatadigan o'sha telefon orqali yuboradigan uylaringizdan ko'ra bit yorqinroq uy ekan, har doim ko'rsatib borasiz-ku uylarni sizdan shu so'rayman. Ha. Bu uyingizni narxi qancha bo'ladi? Buni endi narxiga keladigan bo'lsak, mana ko'ryapsizmi, taqillayapti, hali tepada ustalar ishlayapti, chunki yangi dom bo'lgani uchun bu yerda hali remont ishlari davom etmoqda. O'shaning uchun biz ham remont qilgancha ancha qiyinchiligi bo'lgan. Bu yerda mebel, jihozlari, hamma narsa o'z o'rnida qoladi. Texnikalari, o'sha kir mashina ko'rdingiz, konditsioner ko'rsangiz, hammasi qoladi. 1 kvadrat metrini biz 15 milliondan hisobladik. Endi narxiga keladigan bo'lsak, birinchi quloqqa eshitilganida qimmat eshitilar ekan. Lekin kirib, o'z ko'zim bilan ko'rib, o'sha jihozlanganini, hattoki gilamlar solingan, hamma narsa bilan jihozlangan, o'sha televizor bormi, konditsioner, uy muzlatish uchun konditsioner, gaz, o'sha oshxonadagi har bitta texnikalari, misolchun, do hisoblaganda ham o'sha pulga boradi deb o'ylayman. Har xil mijoz keladi, ularga yoqishi bor, yoqmasligi bor. Hatto biz gilam, parda, konditsioner hammasi joylashtirilgan. O'sha uchun biz buni narxini ham ozgina qimmatroq so'raganimiz sababi ham mana shu. Chunki o'sha mahsulotlarda sifatlisi qo'yilgan. Baribirga ham bir yangi bo'sh uyni olganingizdan keyin ham shu uyni to'ldirishingiz uchun ham qanchadir mablag'ingiz ketadi baribir. Hamma o'zi xohlagan shu sifatli yaxshi jihozlarni qo'yishini xohlaydi. Mana mashi joyi ham menga yoqdiki, o'sha sifatli jihozlar bilan jihozlangani yoqdi. 15 milliondan endi yana ozgina chegirmasi bor. Siz bizni birinchi mijozimiz emassiz, har doimgi mijozimiz bo'lgansiz. O'sha tanishlaringiz, kimlardir uy olsa bizga murojaat qilgansiz. Mana oxiri o'zingiz ham uy qidirish maqsadida chiqdingiz, lekin sizga munosib uy deb bilaman. Mana shu xonadon kimga nasib qilgan bo'lsa ham maza qilib yashaydigan xonadon. Bu mijozimiz Mahbubaxon mana shu uy qidirayotganlarda
juda sergap edilar to'g'risi. Mana shu xonadan kirgandan keyin unaqa savollar ham kamayib qoldi oldingiga nisbatan. Menimcha mana shu xonadan bularga yoqdi deb o'ylayman. Ya'ni ham endi o'zlarini xulosasini eshitamiz, o'zlarini fikrini bilamiz. Uyning barcha burchagini aylanib chiqdik. Endi xaridorimizning so'nggi qarorlarini eshitishimiz kerak. Yana bir bor eslatib o'tamiz, Yakkasaroy tumanida joylashgan umumiy maydoni 105 kvadrat metr bo'lgan 3 xonali uyning 1 kvadrat metri 15 million so'mdan baholangan. Olishi maslahatlashamiz. Maslahatlashgan holda kelishib ko'ramiz endi bu yog'ini. Demak, bu uyni olmoqchisiz. Boshqa xonadonlarni ko'rish niyatingiz yo'q. Bu uyni ko'rgunimcha men ancha uylarni ko'rdim. Endi menimcha boshqa variantlarga hojat qolmadi, menimcha deb o'ylayman. Xaridorimizning qarorlari qat'iyga o'xshaydi. Biz ularga yangi 2021-yilni yangi xonadonda xayrli o'tkazishlarini tilab qolamiz.